Biz farzandlarimiz uchun yugurdik. Ularni baxtini ko'rdik. Lekin ba'zida inson o'z orzularini eslashga qo'rqar ekan. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Bu mashina sizni anchadan beri kutib turgandek tuyuldi menga. Yo'q bolam. Shunchaki ko'rgani kirdim. Bizni davrimizda moshinalar boshqacha edi. Bu xuddi bir kelajakdan kelganga o'xshaydi. Kelajak siz uchun ham. Orzuning yoshi yo'q. Ha? Hayotda faqat ishlash uchun yashamadingiz-ku aka. Bir bor bo'lsa ham bunaqa oromni his qilishga haqqingiz bor. Bugun ota-onangizga mehr va texnologiya sovg'a qiling. Deepal SL03 munosib tanlov. Eski bolalar dunyosi C1 filialimizda sizni kutib qolamiz.